Uning oppoq badani, oydinda tovlanayotgan ipakdek terisi ko'z oldimdan ketmasdi. Men uxlardim, lekin tushlarimda faqat u bor edi. Uyg'oq edi, lekin men uning xayollari ekanligimni bilmasdim. O'sha tun, o'sha yomg'irli, momaqaldiroqli tun bizning hayotimizdagi hamma narsani o'zgartirib yubordi. Bu shunchaki ehtiros emasdi. Bu yillar davomida yig'ilib qolgan portlashga tayyor vulqon edi. Assalomu alaykum, aziz tomoshabinlar. Bugun sizlar bilan bo'lishmoqchi bo'lgan hikoyam ehtimol ko'pchilik uchun taqiqlangan mavzudir. Lekin bu haqiqat, hayotning o'zi. Agar siz ham inson qalbining eng chuqur, eng yashirin burchaklaridagi sirlarga qiziqsangiz, videoni oxirigacha ko'ring. Kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosing. Tayyor bo'lsangiz, boshladik. Mening ismim Nodir. Yoshim 26. Bu voqea sodir bo'lganida 24 yoshda edim. Qishloqda oddiy hayot kechirardim. Bizning uyimiz amakimning uyi bilan dvorarmon qo'shni edi. Amakim maktabda o'qituvchi, ko'pincha ishda bo'lardi. Ularning bitta o'g'li bor, mendan katta, shaharda o'qiydi. Faqat dam olish kunlari kelardi va inobat kenayim. U 40 yoshlarda edi. Lekin unga qaragan odam buni aslo ayta olmas. U kasalxonada navbatchi hamshira bo'lib ishlardi. Uning gati ochig'ini aytganda, qishloqdagi har qanday yosh qizni hasad qildiradigan darajada go'zal edi. Men uni har doim hurmat qilardim, kenayir deb murojaat qilardim. Lekin ichimdan unga bo'lgan munosabatim boshqacha edi. Uning har bir harakati, kulgusi, hatto oddiygina yurishi ham meni o'zimga tortardi. Bu shunchaki jinsiy istak emas, balki qandaydir tushuniksiz, o'smirlikdan qolgan bir hayrat va ehtiros edi. Bir kuni ertalab odatdagidek ularnikiga bir yumush bilan kirdim. Eshik ochiq edi. Har doim chaqirib kirardim. Lekin bu safar negadir indamay kiraverdim. Dahlizdan o'tib, yotoqxona eshigini ochdim va qotib qoldim. Kenayim ishga kiyinayotgan ekan. Uning egnida faqat oppoq nafis ichki kiyim bor edi. Uning silliq yelkalari, ingichka beli va to'lishgan dumbalari ertalabki quyosh nurida shunday jozibali ko'rinar ediki, men ko'zlarimni uzolmadim. U meni ko'rib cho'chib tushdi. "Voy, Nodir, eshikni yop!" deb qichqirdi u qo'llari bilan ko'kragini to'sib. Men go'yo sehrlangandek edim. Zo'rg'a "Uzr, kenay" deb g'ildiradim va eshikni yopib, shosha-pisha chiqib ketdim. O'sha kundan keyin hayotim o'zgardi. Kenayimning o'sha holatdagi tasviri ko'z o'ngimdan ketmasdi. Kechalari uxlay olmasdim. Tushlarimda uning oppoq badanini silardim. Uning hidini his qilardim. Men o'zimdan uyalardim. Lekin bu istakni jilovlay olmasdim. Har safar uni ko'rganimda yuzim qizarib, tezroq ko'zdan yo'qolishga harakat qilardim. May oyi edi, havo iliq, bahorning mast qiluvchi hidi demoqqa urilardi. Bir kuni kechqurun amakim qo'ngiroq qildi. "Nodir jiyan, kenang tungi navbatchilikdan kelib charchab uxlab qolibdi. Mollarga o'xasha tashlab yubor. Men maktabda ushlanib qoldim. Kechroq boraman", dedi u. Yuragim tuk etib urdi. "Xo'p, amak, xavotir olmang", dedim, ovozim titrab ketmasligiga harakat qilib. Bu taqdirning menga bergan imkoniyati edi. Uyda hech kim yo'q. Faqat men va uxlab yotgan go'zal kenayim. Amakimning ishlarini tezda bitirdim. Quyosh botib, qosh qorayib qolgandi. Men sekin uyga kirdim. "Kenayi!" deb chaqirdim. Ovozim biroz bo'g'iq chiqdi. Javob yo'q. Yana bir bor chaqirdim. Sukunat. Yuragim ko'krak qafasimni yorib chayozdi. Oyoqlarim o'z-o'zidan yotoqxona tomon boshladi. Eshikni asta ochdim. Uxlab yotardi. Ishdan kelgan kiyimida charchoqdan karavotga yuztuban yiqilgancha uxlab qolgan edi. Tizzasidan biroz yuqorida turgan yukkasi oppoq koftasi. Uning tinch bir maromda nafas olishi xonadagi sukunatni buzardi. Men uning yoniga keldim. Uning sochlari yostiqqa yoyilib yotardi. Men uning yoniga o'tirdim. Qo'llarim titrardi. Uning yuziga tushgan sochini sekin ko'tardim. Uning terisi shunday silliq, shunday issiq ediki, men engashib uning yuzidan o'pdim. Okda xuddi kapalak qanoti tekkandek. U qimirlamadi. Bu mening jur'atimni oshirdi. Men uning yubkasini sekin yuqoriga ko'tara boshladim. Uning oppoq silliq oyoqlari, keyin esa oppoq trusiga ko'rindi. Mening nafsim bo'g'zimga tiqildi. Men uning sonlarini silay boshladim. Qo'llarim yuqorilab bordi. Uning terisi mening qo'llarim ostida biroz titragandan deb bo'ldi. Lekin u uyg'onmadi. Men uning trusiga ustidan o'pdim. Uning o'ziga xos ayollik hidi meni mast qilardi. Men o'zimni to'xtata olmasdim. Bu shunchaki shahvat emasdi. Bu yillar davomida yig'ilgan hayrat, ehtiros va balki sevgi edi. Men uning trusigini sekin pastga tushirdim. Uning eng mahram joyi ko'zlarimga ochildi. Men engashib tilim bilan u yerni erkalay boshladim. Men go'yo chanqagan sayohatchi edim va bu mening bulog'im edi. Men uning tanasining har bir nuqtasini o'pib, silab chiqdim. Uning makkasini ko'tardim, lifchigini yechdim. Uning oppoq to'lishgan ko'kraklarini qo'llarim bilan ushladim, uchlarini tishladim. Mening ehtirosim shu qadar kuchli ediki, men tezda o'zimni yo'qotib qo'ydim va bo'shandim tursigining ustiga. Men biroz uyaldim, lekin bu hissiyot to'lqinni to'xtata olmasdim. Men biroz tinchlandim, lekin nafsim hali qonmagan edi. Men o'rnimdan turdim, shimni yechdim. Mening asbobim toshtekib turgandi. Men yana uning ustiga engashdim, uni o'zimga tortdim. Men uning tanasiga o'zimnikini ishqalay boshladim va shu payt u ko'zlarini ochdi. Uning ko'zlarida avvaliga tushunmovchilik, keyin esa dahshat va g'azab paydo bo'ldi. "Nodir, nima qilyapsan? Iflos!" deb qichqirdi u va menga tarsak tushirdi. Yuzim lovillab ketdi. "Tush ustimdan. Hozir amakingga aytaman, sharmanda qilaman!" deb baqirardi u tirchilab. Lekin men endi to'xtay olmasdim. Mening ichimdagi hayvon uyg'ongan edi. Men uning qo'llarini ushlab boshining yuqorisiga qayirdim. "Sizni istayman, Kenay. Faqat sizni," dedim ovozim xirillab. Men o'zimni uning ichiga ardim. U qichqirdi, og'riqdanmi yoki zavqdanmi, bilmadim. Men harakatlanib boshladim. Avvaliga sekin, keyin tezroq. Uning tanasi mening harakatlarimga javob bera boshladi. Uning qarshiligi asta sekin susayib, o'rnini ingrashlar va chuqur nafaslar egalladi. "O Nodir, to'xta, yo'qoy." Uning so'zlari bir-biriga qovushmasdi. Uning tanasi endi menga qarshi emas, men bilan birga harakatlanardi. Uning tirnoqlari yelkamga botdi, oyoqlari belimga chirmashdi. Biz 20 daqiqacha shunday davom etdik. Xona bizning nafasimiz, ingrashlarimiz va tanalarimizning musiqa, bir-biriga urilish ovozlari bilan to'ldi. Bu yovvoyi, boshqarib bo'lmaydigan ehtiros edi. Men uning bo'ynidan, lablardan o'pardim. "Siz go'zalsiz, siz ajoyibsiz," deb kichirlardim. Uning ko'zlarida endi g'azab yo'q. Faqat tumandek shahvat va lazzat bor edi. Men o'zimning eng yuqori nuqtamga yetib keldim. "Kenay, men hozir," deb ingladim va bor kuchim bilan uning ichiga bo'shandim, u ham men bilan birga titrab ketdi. Uning tanasi qattiq taranglashib, keyin bo'shashdi. Biz bir-birimizning quchog'imizda holsiz yiqildik. Biz biroz shunday yotdik. Faqat og'ir nafas olishimiz eshitilardi. Men boshimni ko'tarib uning yuziga qaradim. Uning ko'zlari yumilgan yuzida qandaydir tinchlik va qoniqish ifodasi bor edi. Men uning terlagan peshonasidan o'pdim. "Mazza qildim, Kenay," dedim pichirlab. U ko'zlarini ochdi. Uning nigohida avvalgi g'azabdan asar ham yo'q edi. Uning ko'zlari chuqur, sirli va biroz ma'yus edi. U qo'lini ko'tarib mening yuzimni siladi. "Men ham," dedi u ovozsiz. Keyin u mening labimdan sekin oldi. Bu opichda minnatdorchilik bor edi. "Endi turaylik," dedi u sekin, "amak kelib qolishi mumkin." Biz kiyindik. Xonadagi havoda hali ham bizning ehtirosimiz hidi bor edi. Men eshik oldiga borganimda u meni to'xtatdi. "Nodir," dedi u menga tikilib. "Bu oramizda qolsin." Men bosh irgadim. "Albatta, Kenay." U biroz jim turdida, keyin sekin qo'shimcha qildi. "Amak yo'q paytlari kelib tu." O'sha kundan boshlab mening hayotim butunlay o'zgardi. Endi men amakimning ishga ketishini, Kenayimning navbatchilikdan qaytishini intiqib kutadigan bo'ldim. Bizning uchrashuvlarimiz tez-tez takrorlanadigan bo'ldi. Har safar bu yangi bir sarguzasht, yangi bir ehtiros portlashi edi. Bu bizning kichik, taqiqlangan, ammo shirin sirimiz bo'lib qoldi. Men bilardim, bu noto'g'ri, bu gunoh. Lekin Kenayimning quchog'ida his qilgan baxtim, u menga bergan o'sha olovli nigohlar, bularning barchasi har qanday gunohdan ustun edi. Biz bir-birimizga kerak edik.